Assalomu alaykum. Men Parpiyeva Shoiraxon Abduqahhorovna Registon xususiy maktabi ma'naviy ma'rifat ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimida ishlayman. Hozirgi kunda kuz faslida o'quvchilar o'rtasida shamollash, gripp kabi kasalliklar avj olganligi sababli bular bo'yicha birmuncha tavsiyalarim bor. Hozir kuz fasli, ozgina sovuq tushgan payti, bog'cha yoshi, maktab yoshi va undan katta yoshdagi o'quvchilar o'rtasida gripp, shamollash kabi kasalliklar ko'paygan. Bularni oldini olish uchun nimalar qilish kerak? Tavsiyalarim, hurmatli ota-onalar, sizlar uchun. Kasallikni oldini olish uchun avvalo bolada immunitetni mustahkamlash kerak. Buning uchun bolada sog'lom ovqatlanish ratsionini o'tkazish kerak, ya'ni bolaga ko'proq sabzavotlar, mevalar iste'molga berish kerak hamda uni uyqu ratsionini normallashtirish kerak. Hozir o'quvchilarimiz o'rtasida juda ham telefonga mukkasidan ketish holatlari yuzaga kelyapti. Kechqurun uxlashdan oldin telefondan foydalanish tartibini yo'lga qo'yish kerak. Ya'ni o'quvchi yoshlar kundalik 7-8 soat yoki 8-9 soat uyqu normasini bajarish kerak. Bunda ularda immunitet yaxshi rivojlanadi. Endi olaylik, bola kasallikka chalingan va uni qanday qilib uy sharoitida davolashimiz mumkin? Shamollash, gripp kabi kasalliklar, bular virusli kasalliklar hisoblanib, yuqumli kasalliklar hisoblanadi. Kasallikka chalingan o'quvchilar maktabga kelganda atrofdagilarga kasallikni yuqtirish xavfi birmuncha yuqori bo'ladi. Shuning uchun bularni uy sharoitida davolashimiz kerak. Avvalo o'quvchilarga, bolalarga ko'proq suyuqlik iste'mol qildirish kerak, suyuq ovqatlar berish kerak, meva sabzavotlardan ko'proq berish kerak. Limon choylar, damlamalar tayyorlab ichirish kerak. Agarda bunday holatlardan keyin ham 3-5 kun davomida kasallik o'tib ketmasa, albatta vrachga murojaat qilish kerak. Bunday holatda 38 gradusdan yuqori haroratdagi o'quvchilarni albatta ko'rikka olib borish kerak hamda vrach nazoratidan o'tkazib, vrach tavsiya etgan dori-darmonlarni ularga iste'mol uchun berish kerak. O'quvchilar ob-havoga mos ravishda kiyinish kerak. Yugurib, jismoniy mashqlar bajargandan so'ng yoki suzish mashg'ulotlaridan chiqqandan so'ng yaxshilab sochlarini quritib, kiyimlarini almashtirib, havoga mos ravishda kiyinib tashqariga chiqish kerak. Bunday holatlarga amal qilinmasa, bolada shamollash, yo'tal, gripp kabi kasalliklar vujudga kelishi mumkin. Bunday holatlarda o'quvchilarda kasallikka chalinish yoki ularni olish juda ham muhim hisoblanadi. Bundan tashqari, uyda, ko'chada yoki maktabda, bog'chada yurgan paytlarda gigiyenaga juda ham qattiq amal qilish kerak. Gigiyena bu esa o'quvchilarda shaxsiy tozalikni vujudga keltiradi. Qo'llarni ovqatlangandan so'ng yoki hojatga kirib chiqqandan so'ng tozalab, sovullab yuvish, gigiyenik vositalardan foydalanish ham maqsadga muvofiq hisoblanadi. O'quvchilarimizni bilim olishi, ta'limga bo'lgan qiziqishlari uchun ularda sog'lom bo'lishlari biz uchun juda ham muhim. Sog'lom bo'lishlarini biz maktab hududida ta'minlab olamiz, lekin uy sharoitida ham bularni sog'ligiga ota-onalar e'tiborli bo'linglar. Uyda ham, ko'chaga chiqishda ham yoki uydan chiqishda ham issiq kiyinishini, ob-havoga mos ravishda kiyinishini, o'ta issiq yoki o'ta yupqa kiyinish mumkin emasligini uqtiringlar. Chunki hozir mana kuz fasli bo'lganligi sababli ertalab biroz sovuq, 10-11 dan keyin esa quyosh chiqishi oqibatida biroz issiq havo bo'ladi. Bunda ertalab juda ham qalin kiyingan o'quvchilarda terlash yuzaga keladi. Terlash orqali esa o'quvchilarda shamollash holatlari yuzaga kelishi kutiladi. Doimiy ravishda sog'ligiga e'tibor berishimiz kerak o'quvchilarni. Bir o'quvchini sog'ligiga e'tibor berish orqali butun sinfni biz sog'ligini saqlab qolgan bo'lamiz. Chunki bilasizlar, gripp viruslari yuqumli hisoblanib, bir sinfda kasal bo'lgan o'quvchi boshqa tengqurlariga ham kasallikni yuqtirishi mumkin. Shu sababli uni kasallikni davolagandan ko'ra oldini olgan juda ham ma'qul deb o'ylayman. Doimo kasallikka chalinmaslik uchun harakat qilishimiz kerak. Uy sharoitida tomoq og'riganda tuzli suv qilib chayqash yoki bo'lmasam fratsilin bilan chayqash ham tomoqdagi achishish va qizarishlarni oldini oladi. Farzandlarimiz sog'ligi nafaqat ota-ona uchun, biz ustozlar uchun ham juda ham muhim. Ular sog'lom bo'lsagina bilimga va ta'limga e'tibori kuchayadi. Shuning uchun hurmatli ota-onalar, mana qish mavsumi yaqinlashib kelmoqda. Farzandlarimiz sog'ligiga e'tibor bo'laylik, doimo buni nazoratda ushlaylik va ularni issiq kiyintirib, doimo sog'ligiga, gigiyenasiga rioya qilish uchun uyda ham tayinlab yuring. Biz maktabda doimo buni ogohlantirib, ularni gigiyenaga va sog'lom ovqatlanishiga, sog'ligiga e'tibor qaratib turamiz. Sizdan ham shuni so'rab qolamiz. Bu videoni yosh farzandlari bor ota-onalarga yuborib qo'ying.
Bu biz uchun juda ham muhim. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.